Voy, siz turmushga chiqyapsizmi? He, turmushga chiqyapman. Voy, eshitdingmi, qoravoy, turmushga chiqyotgan ekan. Qaysi peshonasi sho'rga? Sizga emas, Xudoga shukur. Kulavermaydi birovni ustidan, xo'pmi? Kulmang dedim men sizga. Telefoni jirillayapti, agar mabodo gaplashingiz keladigan bo'lsa deyman-da. Men keldim, qayerdasiz deb qo'ng'iroq qilayotgan bo'lsalar kerak-da. Alo? Ha, qizim keldimi? Yo'q, kelgani yo'q. Kelgan, kelgan, sizni ko'rib qo'rqqandan qaytib ketgan uyga. Turganingiz befoyda. Ketavering. Yaxshilab qara, qizim. Oyi, men atrofga qarayapman. Bu yerda bitta jinnidan boshqa hech kim yo'q. Asabiylashma. O'zi jinnisiz. Asabiylashma. Oq Pradoda keladi. Oq Pradoda. Qarab ko'rgin. Voy. Alo. Menga qarang, ana u yerda bitta kishi turibdi. O'sha emasmikan mabodo? Menimcha xuddi o'zi. O'ylarsiz, boboka. Ha, tinchlikmi? U siz ekan. Kim men ekan? O'sha bola men bilan uchrashuvga chiqish kerak bo'lgan bola siz ekansiz. Ha, o'sha sizsiz.